Hazır. Mana bu tortishuvni bir ko'ramiz. Kundan keyin tuhmat qamab qo'ydinglar. Hozir fozil ishi bilan yugur yugur yuribmiz biz hozir. Butun dunyo biladi hozir. Sen gapirayotgan odam kim? O'zing tanishsan sen. Man Xolidman, Xolid, Xolid. Xolid, sen menga javob ber. Men bilan tortishgan odam. Shundan keyin xabarim borsa man xabarlagan bo'laman. Ha, ebi sani oldinga bordi, u yerga bachalar oldi ushlab etding, jo'ra. Ha, endi o'zini bos, qo'y. Ha, yo'q. Berdimi, musulmonmisan? Kim musulmonmisan? o'zi berdi u yerga? Ha. Xullas, mana shu odam, bu odam bilan tortishishni foydasi yo'q. Mana qilgan ishini butun bir 36 million, 35 million endi mayli u boshqa davlatlardagi o'zbeklar ham ko'rdi. Butun dunyo ko'rdi, to'g'rimi? Shu odamni yuzini, masalan, shu Fozil Xo'ja bilan bo'lgan narsani. Ochiq oydin, u shu odam qildi-ku, bo'yniga olmay o'tiribdi hozir. Obonchada, obon, mayaki, ko'chadagi obonchi ayollar borku, obon. Sharmandalik qilib palovlarni obro'yini tushiradi. O'zi do'shani o'zida. Endi dixiga, dixi o'shalar ham o'sha ichki ishlarga, dixilarga ishlaydi deyishardi. Va bu odam ham shunday. Endi dixi ham o'zi obro'yi to'kilib o'lgan ekanda, endi dixi bo'lsin, o'sha ichki ishlar bo'lsin. Endi Fozil Xo'jani qamash endi bir sharmandalikda o'zi. Begunoh odamni mana shunday odamlar bilan nima qilib qamashi? Nima kerak mana shu Fozil Xo'ja hozir qamaldi, ichki ishlar obro'yi ko'tarildimi? Ochiq oydin hech qanday u nima aytdi? Masalan, Fozil Xo'ja Facebookda ochiq oydin yurgan odamda u. Bir terror bir qilish niyati yo'q edi. Bu birovni sharmanda qilish niyati yo'q, konstitutsiyaga qarshi bir ish qilgani yo'q. U boricha ko'rsatayotgandi. Endi mana sal bir